Hamaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Jamol Ochilov. Hurmatli tomoshabinlar, Toshkent viloyati Qibray tumani madaniyatimiz mana shundan sizlarga mana sifatli sigirlarimizdan keldi, zo'rlaridan. Xudo xolasa mana chap tagisi Eston parada, bunisi Galishdan Fris. Sutga boy, xudo xolasa yaxshi mollar mana. Hozir tushganda ko'rasizlar. Tirik vazmiga shu 900 kg yaqin vesi bor ikkalasini ham. Ikkovi ham ikkinchi tug'ishga bo'g'as, to'q bo'g'as, xudo xolasa shu bir oy nari berisi tug'adi. Hozir mana tushirganda ko'rasizlar, bahosini beraverasizlar, narx bilan tanishib o'tasizlar. Like bosib qo'yasizlar, kanalimizga obuna bo'lsangiz, qizil podpiska kanalkasi bosib, qo'ng'iroqchalar chalib qo'yasizlar. Sekin tushirib o'raveramiz, aka. Bo'ldi. Ichkaridan haydab yuboring. Chop. Ammo katta mollar, xudo xolasa, bu mollar yoridan ko'rsangiz. Sekin tutarak, tutarak. Yo'dana qarang, yo'dana. Cho, cho, cho. O'sha qay, o'sha. Sekin. Shu ham katta mol. Ikkovi ham bo'yi past, bir xil ekan qashdi. Bir-birini dog'da qildiraman deydigan mollar ekan. Ko'rib turganlar, haqiqiy sifat mollar. Estonimiz 8 oydan o'tgan bo'g'as. Bunisi bunisiga 1 oy bor, xudo xolasa. Trik vazmiga shu 900 kg chiqadigan mollar mana. Bu 15 kunga bormaydi deydi Eston. 15 kunga bormaydi, xudo xolasa. Sifatli mollar. Bu tarafga qaydan qani? Bo'ling, qaydan hozir yangi joyga keldi bular, endi kirishib olguncha xudo xolasa mana hozirgi ichkarida turgan mollar ham yaxshi mollar, ularni ham ko'rsatib o'tamiz, ko'rmaganlar ko'rishlari mumkin. Galishdan Frislarda hozirgi kunda 35 litr sut berib turgan mollari bor hozirgi kunda. Yangi tuqqani ham bor, ona bola, bolasi hozir 7 yurtda. Уже tug'ilganiga 3 kun bo'ldi. U qancha necha litr beray turadi odamlarga? Hozirgi kunda o'sha ertalab abitgacha уже 16 litrdan oshirib qo'yibdi. Sobitjon, hoz kelar. Hoz, shuna akam. Mollar mana yaxshilab ko'ra olaverasizlar, hurmatli tomoshabinlar. Ikkovi ham mana sifatli mol, go'dasi katta. Eston zo'r mol, xudo xolasa hamma biladi buni. Rasa sutga bo'y bo'ladi Estonlar. Yo'g'on narsa juda ham mana. Estonni tozasi, zo'ri, lideri. Tirik vazmiga o'sha aytganimizdek 900 kg yaqin vesi bor. Bu vashi katta, gigantski mana. To'r burchak bor. Hozir ichkarida molni ko'rsatamiz, shu sut berib turganlarini. Ikkovi ham mana solishtirib. Toshga tushdi bu hozir. Qayt. Mana nari o'na yo. Tosh bos, shularni qo'y, kichkina-kichkina toshlar qisilib qolgan bo'lsa, olib tashlanadi. Baqa haydab oling, baqa. Hurmatli tomoshabinlar, haqiqiy o'sha maqtasa maqtagulik arzigulik mollar kelaverasizlar. Hozir mana narxlarini qanchadan so'rayapsiz menga? Estonimizga 33. Galishdan Frizimizga 32 million. Estonga 33 million so'rayapsiz. Kami bor, xudo xolasa. Kelishadigan joyi bor, dastavkalarni ichiga qilib beramiz. Bunisini necha pul so'rayapsiz Galishdan Frizni? Galishdan Frizga 32 so'rayapsiz. Bunga 32 million. Bir joyda olganga o'tib berasiz, ikkovidan ham chiroyli. Silab chiroyli qilib, agar vodiy tomon bo'lsa, dastavkalarni ham kelishtirib qilib beramiz. Dastavkalar ichiga qilamiz. Ichiga qilamiz, bo'ldi. Hozir mana hurmatli tomoshabinlar, ko'rmaganlarda ko'rsatamiz. Oldingi videolarimizda chiqqan, kelganda. Hozirgi kunda bolali bo'ldi, tug'di. Sutga nafariga bittamiz sotildi, bittasi tug'di, ana bolasi. Bolasi necha kunlik? Bolasi 3 kunlik, hali og'izda. Og'iz bo'lgani bilan bir 28 sut olaman. Og'izda. Og'izda. Hurmatli tomoshabinlar, mana shu molimizni hozir onasini ko'rsatamiz. Bolasi buqa, bolasi 3 kunlik bo'yinovcha, onasiga o'xshagan
juda novcha bu buqa lekin. Onasi rasa baland mol, hozir ko'rasizlar, ko'rmaganlarga. U ham shu sotuvda, uni ham bahosini qilurasizlar kelib. 33 million bunga so'rasa, 32 million bunga so'rayotgan. Dastavkalar ichiga qilib ham gaplashib beramiz-a. Kelishtirib, chiroyli qilib qilib beramiz. Bunga tug'ishga 1.5 oycha bor ekanda. Yo'q, 1 oydan ozgina o'tadi. Ja 1 oy. Bunga 1 oydan ozgina o'tadi. Hammamizga xudo xolisi 1 oylarga bormasdan turadi. Estonimizga. Yetilgan sari ikkalasi ham shunaqa chiroyli mol bo'ladi. Siz ustiga jarayon deb beramiz. Endi Estonimizni 35 dan 40 ta siz vaqtma bo'lib ketadi. 35 ta ustiga jarayon deb beramiz. Ha, chap tagiga 30 taga indamay garantiya beraverasiz. Bunisiga 35 taga. Tanjoni sog'. Yedishlari zo'r. Qo'llari but. To'rtta yelini ishlaydi. Masjid holatlari yo'q. Bo'ldi mana. Hozir mana ichkarida ham mollar ko'rasizlar. İki oya mana tamam. Sog'ilgan. Shu joydan. Qo'lda, qo'lda sog'ilaveradi. Xonadan bo'lib, qo'lda bemalol hech qanday qiyinchiliksiz bes shov sog'ilaveradi. Xolasangiz apparatda sog'ishingiz mumkin, любой holatiga. Apparatda lekin tezroq sog'ib olish mumkin. Qo'lda qo'llaring o'lib ketishi mumkin. Ana. Katta mollar, gigant mollar mana. Shoxcha. Anasiga tanjoni sog', ana somonlarni otdi. İki boyu bir xil ekan pashda. Ha, ha. İki oni boyu bir xil pashda. Mana galishdan Estonimizning asosan sut yo'nalishda. Endi biz o'zimizga 45 ta sutga olganmiz, odamlarga 45 ta sutga garantiya bera olmaymiz. Ha, 35 taga beraverasiz. 35 taga beraman. U yog'i oshiqchasi olgan odamni yutuq, xudo xolasa. Ichkariga haydavorasizmi? Bo'ldi, ichkarini ochiya. Ha, ichkarida sifatli sigirlar bor, sog'inlar. Haydang odamlarga. Haydi oraya içkeni. Sekin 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 sekin. Baştan sağ salamak öt basın hangi oldu? Çö! Kaynan! Çö! Korkma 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 korkma. Kim var haydi şu araya diyen? Baştan öt basın oğlum. Çö! Oldu. Akkarat. Ha, men orqasidan yurib ketdi endi. Sut yo'nalishi bo'yicha xudo xolasa, lider mollar mana. Figurasi mana. Ha, bular vashi katta mol. Bo'stimas, yaxshi mollar, zotli mollar. Zagonga, hay. Ha, sekin zagonga. Ha, gap so'z yo'q. Mallatdes. Mana simentalimiz bor mana birinchi qoringa. Bular mana yetili keldi o'sha xudo xolasi tug'adi. Uning yonidagi galishdan fris, u ham birinchi qorin. U ham mana yetili kelyapti. Sifatli mollar hammasi. Eston xudo xolasa yaxshi sigir bo'ladi. Sog'salomat tug'ib olsa ikkalasi ham chot. Mana to'rtta u ham bo'g'osi. To'rtalasi ham bo'g'osi. Hozir bu yerda ona sigirni ko'rsatamiz. Zo'ri, xudo xolasa zo'ri. Bu hozir 3 may xal sog'ilyapti, hurmatli tomoshabinlar. Hozir ko'rsatgan bolasi. Bolasi 3 kunlik. Hozirgi paytda o'zida necha litrdiz? Hozirgi paytda bugunga 18 ta olib oldim. Hozirgi kechki sog'i endi bo'ladi. Hozir sog'asiz, to'g'rimi? Ha, yelilarni bilan bo'lgan. Kechki sog'inga endi sog'adi mana. O'sha 18 litr sog'di hozir. Og'izda hali. Hali yelishlari qaytmadi. Lekin shunda ham 18 litr, ha, kechki paytga necha litr sog'ib olishingiz mumkin? Kechki paytga o'rtacha hisobda bir 8 litrlar beradi. 8 litr 9 litr beradi. Ha. Ha, значит 20 tadan oshiq sut beryapti hozir. Oshadi, oshadi. Bemalol. Ularni zotdan, ulardan chiqqan. Bitta joydan. Bitta joydan kelgan mol. Mana shu molimiz xudo xolasa nechtaga berasiz buni mashina? Yo'q, qarang, qarang. Bunani 35 taga beraverasiz, olamiz-da. Aha. Mana xudo xolasa havolayin sekin-sekin salqinlasa, mana sentyabr, oktyabr oylarida uje havola salqinlaydi, yemni kuchaytirsa bo'ladi. Ha,
Ana o'shanda sizlar 45 ta gacha berishi mumkin mana. Sutga kirib olsa mana buni ham chiroyli video qilib olamiz. Masalan, ertalabdan kechgacha sog'ilish jarayonini ko'rsatamiz. Ichida video qilamiz yana. Ha, sutga kirib olsa buni ham ko'rsatamiz. Buni narxi nech pul bilmaganlarga aytib qo'ying. Mana ona bolani. Bolasi narxi 3 kunlik bolasi mana. 33 million dollarimizga kelishadigan joyi bor. Dollar. Hurmatli do'stlar, mana shunaqa gaplar. Qayerdan mol olsangiz ham, bu yerdan olasizmi yoki boshqa joydan olasizmi? Sinab ko'rib, tekshirib olishlaringizni tavsiya qilaman. Bo'g'oz bo'lsa bo'g'ozligi, sog'di bo'lsa sog'inni indamay tekshirib, mana shunday ko'rib olishingizni tavsiya qilaman. Yedishda hamma yog'ini tekshirib olib ketishlaring deb maslahat beraman. Ikkala mana bu birinchi qorin galishdan fres. Bunisi estonimiz ikkinchi qorin ekan. Uchinchi qoringa menimcha tug'adi bu. Mana birinchi qorin mana. Simental. Qayerdan kelgandimi? Chexiyadan, pasportlargacha bor. Chexiyadan kelgan ekan. Ikkinchi qoringa gigant paroda bo'ladi bu, xudo xolasa. Ikkinchi qoring rasa katta mol bo'ladi. Ha, bu hozirgi holati ham ancha katta narsa. Sifatli sigir. Chiroyli mol. Ko'rsating mana siz mashallah. Bu mana bu Galishdan Fris. Birinchi qoringa bo'g'osi bu ham. Bu dadan zo'rligi mana shu bola. Ko'rsating mana. Ha, buni necha pul so'rayapsiz buni aytmoqchi mana onamizda. Yumshoq 26 million ha? 26 million bu ekan narxi mana. Ha, sementalchi? Sementalimiz 30 million so'm ekan mana. 30 mana. Birinchi qoringa mana. Anaqasi ham novotra. 30 million birinchi qoringa. Uni 26 million. Ikkovini bir joyda yumshatib beraveramiz. Ha, ikkalasi bir joyda bo'lsa, kelishlarga javob. 55 ga beramiz. Ha, bu yerda yana boshqa mollar ham bor, lekin olaman deganlarga shu pul yumshoqroq mollar ham bor. Sog'inlar bor. Hozir mana sog'indan tayyor chiqdi. Tayyor. Oxir mana buni yech. Mana buni. Sog' bo'ldinglar mana buni. Tuzroq. Bu ham yengil mol. Estonga ko'st emasmi? Bunisi ham zo'r. Tur burchak orqasini. Ko'ryapsizmi? Juda katta mol lekin. Oh. Aha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mo yangi kelgan molni ko'rsatib. Ha, bo'ldi, kelaversin. Üstini tort. Kechki sog'imi bu, uchinchisi. Kechki sog'imi. Mana qara. Jele bo'sh. Taroz nolda, tarozni ham ko'rsatib qo'ying, ta odamlar. Ha, bo'ldi. Ha, ko'rsatmadi, har xil gap so'z bo'lmas mana. Bu uchinchi sog'imi bu. Bugungi kechki uchinchi sog'im. Halol-da? Halol. Любой odam mana shuni sog'alaveradi. Kelganda. Nechta sog'dik? 8 litr 895 gram. Agar 9 deb olsangiz buni obetda 9 300 deydi. Buni ham buni 9 desiz 18 bo'ladimi? Ertalabkiga 15 ta olganman. 18 ga 15 33. 33 da bugunga bergan sutga o'shanimiz. Ha, mana shu mol mana ko'rgansizlar-ku yaqinda kelgandi. Hozir sizga bemalol beraman. Endi men o'zim kam ovqat beraman bular. Qiynab qo'ymaydi. Qishda kunida mana shu molimiz xudo xolasa 40 ta berib qolsa kerak, yaxshi boqiladi, chunki yaxshi yemaydi, ishtahasi zo'r bo'ladi, o'shanda sutni yaxshi beraveradi mana shu mol. Ha, bunisi mana yelindor sigir. Yelindor sigirmi? Gap so'z yo'q. Ha, xudo xolasa hozir mollarda eng liderlari yig'ildi, xudo xolasa mana bitta, ikkita, 3ta 4ta zo'r sigir bor. Zagoni qolganlari bo'g'oz. Ular ham sutni yaxshi beradi, xudo xolasa. Ha, molimiz yaxshi. Bu mana buni bir joyga eson bilan mana buni qilsa nech pul beramiz? Bir joyga 62 million. 62 million bo'lsa bir joyda haydab oling mashinani. Cho. Mana dastavkalari bo'lishi bor, boshqasi bor, kelishamiz-da. Qiziqqan odamga telefon qo'ysin memorlar. Eston bilan hozir kelganga ikkalasiga 62 million beramiz. Agar idora joylarga dastavkalar bo'lsa kelishamiz dastavkasini. Kelishilar bo'ldi. 3-chisiga agar mana to'g'ri kelib qolsa ularni didiga
Bunu bir bala ne için soruyorsunuz? Bir bala, maşına az. Bu balası ona kip kaldı, yolu kaldı. Isıklı. Özüge, maşın özüge. Okey. Ha. Eğer üçtesi bir cöyde olsa, üçtesi bir cöyde olsa, 90 geçimler ver oranız. Üç ölesin ha? Ha, üç ölesin. Üç ölesin bir cöyde 90 milyon olsa ver oranı. Bunu 33 litre hazır günde beri yaptı. Şu balası içken kaldı mı az günü? Her zaman balası yakaraydı, balası yok. Juda ko'p yemam yega yo'q bu bechara. Issiqlab, issiqda ya'ni tortga yo'q. Yaxshi mol degan. Shunaqa gaplar. 29 milliondan kelishadigan joy bor. O'zi ha? Mana bebolani 29 ekan, kelish ekan joy bor. Bolasini hali tuqqaniga 15 kun bo'lmadi lekin bu molni. 10 kundan o'tdi. Yangi sigir shu 7 oygacha xudo xolasi sog'sa bo'ladi. Asakaga tashakkur. Ha, bildim, bildim o'shadan. Sherigini. Bu molimiz 4 kunlik, 3 kunlik bolasi mana, mana hozir uje 20 tadan oshib beribdi. Qora Shahzodani ham gapirib o'ting. Qora Shahzoda. Qora Shahzoda mol sotilib ketdi, hurmatli tomoshabinlar. Surxondaryoga. Bugun ketdi, xudo xolasa. Hamma niyatiga yetib yursa, mana shunday mollarni boqaveringlar, hurmatli tomoshabinlar. Uylaringizda to'lib tursin mana shunaqa mollardan. 10 ta, 15 tadan bo'lsin. Har bir xonadonda molga qiziqib shu molni boqib ko'rayotgan video ko'rayotganlarni uyda mana shunday mollar to'lib, sutlar sog'ib, biznes bo'lib sotursin. Surxondaryoda 1 litr sut 5000 so'm ekan, hurmatli tomoshabinlar. Agar 20 litr sut oladigan bo'lsa, 100 ming so'm har kuni puli bor. Hammaga omad, hurmatli tomoshabinlar, ishlang rivoj. Kelganda mana shu yerdan qayta mol olsalaringiz, sinab ko'rib olinglar. Tekshirib, doktor bilan kelib, qonini, hamma yog'ini tekshirib olishni tavsiya qilaman. Hammaga omad, ishlaringiz rivoj. Hurmatli tomoshabinlar, mana kelaverasizlar. Rossiyadan kuzatib borayotgan obunachilarimizga omad tilab qolamiz. Sog'-salomat, nima niyat qilgan bo'lsalaring, niyatlaringga yetib yuringlar. Agar mabodo Rossiyadan turib shu mollarni olib nima qilmoqchi bo'lganlarga akamiz dastarga qilib beraman deyapti. Bexijolat o'zlari mana nima qilasiz, olib berasiz. O'zi olib beradi. Dastavka qilib olib berishadi. Mana ko'rgansizlar, ko'p joyga dastavka qilib o'zlari yetkazib beryapti. Bexijolat. Masalan, pasport 4 ta yerini sog'ib tekshirib olish mumkin. Bo'ldi. O'sha yerda bir kecha qolamiz. Ko'p joyga, mana Andijonga ham o'zlari olib borib dastavka qilib tashab keldi. Qashqadaryoga ham o'zlari olib borib tashab keldi. Samarqandga jo'natdik dastavkani. Hozir Surxondaryo. Va bugun Surxondaryo 700 km'dan bir akamiz keldi. Qora Shahzoda degan molni 26 million 600 ming 500 ming so'mga olib ketdi ona bola. Ona bolani. Sizlar seri yurgan ukalarimiz hammangiz eson-omon yetib kelsin. Mana gigant, gigant mollar. Mollarimizga gap. Bir bundan qolishmaydi. Hammaga omad, hurmatli tomoshabinlar, kelib ko'rib olib ketaverasizlar. Ishlaringiz rivoj chirchimaydi.